Speaking qilayotganimda o'rgangan barcha grammatikalarni qo'llay olmayman. Ideyaki menda to'xtab qolaman, gapira olmayman. Aniq sizda ham shunaqa. Chunki siz avval boshdan ingliz tilini noto'g'ri o'rgangansiz. Agar o'quvchilar to'g'ri o'rgansa, birinchi darsdanoq darajalarga mos ravishda gapirishlari kerak va hamma seksionlari bir xil darajada oshib borishi kerak. Xuddi mana o'quvchilarim kabi. Lekin siz faqat grammatika bo'ladigan kurslarga borgansiz yoki speakingga umuman urg'u bermaydigan va yana shunchaki mashq qilgansiz, kitoblarni tugatgansiz. Ammo amalga kelganda esa makkallab qolasiz. Tabriklayman. Bu kunlaringiz endi ortda qoldi. Chunki men birinchi darsdanoq gapirtiradigan RASP metodikamni tekinga bermoqchiman. Va yana sizga speakingda to'xtamasdan gapirish uchun ideyalar kelish formulasini, grammatikani speakingda to'g'ri, erkin qo'llash va gaplarni bir-biriga ulab oson gapirishni bir kunda 300 tadan 1000 tagacha so'z yodlash uchun dunyo bo'yicha ishlatiladigan mnemonika texnikasini bepulga beraman. Jonli darsda bepul qatnashib, metodika va texnikani tekinga olish uchun Telegram dars kanaliga o'tish uchun YouTube'ga kirasiz. Linkka bosasiz, Speaking 3x oshirish deb ustidan bossangiz, Telegram dars kanaliga o'tasiz. Join bosib, kanalga obuna bo'ling.